Akalar, ko'rishinglar mumkin, вызов xizmatidamiz. Muhammad Ali, telefoningdan bitta soatga qarab yubor. Soatimiz kechki 2 bo'lishiga qaramasdan, mana bolalar полный ishlashyapti. Yosh, maktab yoshidagi bolalar полный mehnat qilishyapti. Ko'rishinglar mumkin telefonni ahvolini. Man shogirdimga aytdim, telefoningni yangilab beraman dedim. Buning uchun sizlardan поддержка kerak. Muhammad Ali, shartlarni bitta tanishtirib o'tsang. Har bitta laykka 200 so'mdan beraman deyaptilar. Layklarni bosib yuboramiz. Mana, layklarni bosib yuborsanglar от души mana shu bolaga. Qancha layk bo'lsa, bugun sanamiz 28 bo'lsa, 5-gacham o'ynaymiz. 5-gacham nechta layk bo'lsa, har bitta laykidan pulini hisoblab, mana shu telefonni, xudo xohlasa, yangilab beramiz. Bola ham xursand bo'lib qoladi, sizlar ham savob qilgan bo'lasizlar. Videoni максимальный mana shunaqa usta yosh shogird do'stlaringga, ukalaringga jo'natib qo'yinglar.